rayhon gullarim, baxtimga yaxshiyam siz bor. Aziz opa singillarim, qorday oppoq ko'ngillarim, bog'imda rayhon gullarim. Aziz opa singillarim, azizlarim, suyganlarim, dildan mehr qo'yganlarim, birga davron surganlarim, aziz opa singillarim. Siz borsizki bag'rim butun, bo'lmagayman g'amga tutqun. Shukr qilay siz bor uchun, aziz opa singillarim, qorday oppoq ko'ngillarim, aziz opa singillarim. Sara, doğan günün bilen təbriklime, yaşın uzun olsun, əpkənlədim bu gəldim. Xudayım indi yıl bərabər oturmaq nəsib etsin. Firuzə əpkən adından, Fəziyyət əpkən adından yine padarkək gəldik. İndi yıl didar görüşmək nəsib etsin. Xudayım yaxşı arzularına yetib yaşağaysan. Xudayım şu yaşların içə birisini görgəysən. Fərzəndlərin rahatını görgəysən. Əpkələrin bu təbriklədim. Şulardan bir yaxşı gəplərini aytıver. Rahmet Fəziyyət əpkə, Firuzə əpkə köp-köp. Amin. Aytxanın gəlsin. Qarsəklər. Ələsi. Kızım, Türkistan'da Xudayım sağlamaya yürüp, Amazon'a Türkistan'da kurtarıp gelip, Amin. Bağlarını ilendirip, sulardan aktık, çalın yolunu suyup oturgaysan. Atan, bakkan kızına bin rahmet. Bunlar özlerine başkalarını başa kırıp, Amin. Oğlu kızı köp olup, bunların aktık, çalın yolunu suyup oturgay Xudayım. Min rahmet, bakkanınıza. Amin. Rahmet. Aman barıp çok gelsen. Rahmet. Yaxşı gəpləriniz üçün katta rahmet. Amin. Aytxanınız gəlsin. Ən əsası dua şu. Qarsəklər.